Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Bugungi harfimiz na harfi. Na, ni yozilishligi, demak, o'ynadi. Uy yoni bu yoqqa qo'yamiz. O'ynadi. Un yo o'ynar. O'ynar. Demak, o'ynadi. O'ynar. Urin bu yerda urinar deganda urinar. Urinar, ya'ni urnab kiradi deganda. O'tinar, o'tinar bu. O'tinar. Irinur, irinur, erunur, ya'ni erinchoq, erunur. Irinurda, irunur, ya'ni erinchoq. O'tinur, bu o'tinir, o'tinur. Oydin, oydin, boydin, boydin, yoydin, yoydin, non. Xo'p, undin, undin, undin degani. Ya'ni nonni unidan. O'zidin, o'zidin, tan yoki ton yoki tan, non, don, tovon, tovon, narvon, narvon, o'tun, o'tun, to'ni bor, to'ni bor, to'ni uzundur. Bu bitta gap mana. To'ni uzundur, o'zi bordur, o'zi bordur. Non undindur, ya'ni non undandur, ya'ni undandir non deb. Otaboy, otaboy o'tin yordi. Otaboy o'tin yordi.